suriyadagi urushni kelib chiqishlik sabablari haqida ko'p savollar bizga kelib tushadi nima uchun suriyada urush bo'lyapti nima sababdan urush boshlandi va rossiya nima uchun bostirib kirdi degan mazmunda bizlarga ko'plab savollar kelib tushadi va mana bu savollarga qisman siyosiy ma'noda tushuncha berishligimizni siyosiy ma'noda javob berishligimizni birodarlar bizdan so'rashadi mana shu birodarlarimizni savollariga ushbu darsligimiz orqali javob berib ketishlikni maqsad qildik endi savolni javobiga qisman to'xtalib o'tadigan bo'lsam avvalambor janglarni kelib chiqishlik sabablarini biz yaxshi tushunib olishligimiz kerak nima sababdan davlatlar ki, bir birlariga qarshi urushadi yoki bir davlatga uni xalqi qarshi chiqib ana shu davlatni ustida turgan boshliqlarni yiqitishlikka harakat qiladi ya'ni janglarni boshlanishligini o'zi sababi nimada de. degan savolni agar biz o'rtaga tashlaydigan bo'lsak bu borada tushuncha hosil qilib olishligimiz kerak bo'ladi birinchi o'rinda siyosat ilmlarida strategik hisob kitob degan tushuncha bor ya'ni har bitta davlatni o'zini oldiga qo'ygan strategiyasi g'oya va maqsadlari bo'ladi ya'ni ba'zi bir narsalarni hisob kitobiga olgan bo'ladi ya'ni ana yani shu g'oyalariga yetishishlikda ayrim planlar va rejalarni tuzgan bo'ladi va mana shu hisob kitobi boshqa bir davlatni strategik hisob kitobiga qarama qarshi bo'lib qoladi ziddiyatli bo'lib qoladi yani ana shu g'oyalarni kelishmovchiligi natijasida o'rtada jang sodir bo'ladi va urushlar bo'ladi va qonlar to'kiladi demak birodarlar ya'ni biz tushunib oldikki janglarni kelib chiqishlik sababi davlatlarni oldiga qo'ygan strategik g'oyalarini bir biriga ziddiyatli qarama qarshi bo'lib ge qolganligi tufayli janglar sodir bo'ladi ya'ni suriya ko'rinishida ham xuddi shu holat ya'ni ayrim bir davlatlarni strategik g'oyalari va maqsadlari ba'zi bir taraflarni g'oya va maqsadlariga qarama qarshi kelib qolganligi tufayli o'rtada jang sodir bo'lgan endi mana shu suriyada urushib turgan toifalarni biz qisqacha zikr qilib o'tsak birinchisi asad rejimi asad rejimi ikkinchisi asad rejimini qo'llab quvvatlab turgan rossiya uchinchi tomon esa eron va to'rtinchi tomon amerika va beshinchi tomon mana shu asad rejimini yiqitib yangi bir tuzumni islomiy bir nizomni olib kelishlik uchun harakat qilayotgan qurollik oppozitsiya yoki xalq deb turib atasak ham bo'ladi ya'ni asad rejimini o'zgartirib boshqa islomiy bir tuzumni olib kelishlik uchun harakat qilayotgan shom xalqi yani endi mana shu tomonlar ya'ni amerika rossiya eron asad rejimi va xalq mana bularni o'rtasida nima bor kelishmovchilik bor mana shu kelishmovchilikni sababi boya muqaddamida aytib o'tganimizdek ya'ni ana shu davlatlarni rejalari va strategiyalari planlariga zidma zid bo'lib qolganligi uchun qarama qarshi bo'lib qolganligi uchun o'rtada nima bo'ldi kelishmovchilik sodir bo'ldi endi mana shu tomonlarni har bittasini strategiyasiga nazar solsak asad rejimini asosiy g'oyasi o'zini zolim tuzumini saqlab qolishlik kerak bo'lsa xalqni qirib kelyapti mana bir millionga yaqin xalqni hozirgacha o'ldirdi amerikani g'oya maqsadi esa o'rta sharq borasida boshqa davlatlarda nufuzi qanday kengaygan bo'lsa suriyaga ham mana shu nufuzini kengaytirishlikni maqsad qilgan amerika to'g'ri masalan ikki ming o'n birinchi yildan to ikki ming o'n beshinchi yilgacha amerika suriya masalasida o'zini nufuzini qattiq joylashtirishlikka o'rnatishga harakat qildi biroq mana bu narsaga amerika erishaolmadi illo pkk bilan shu ittifoq qilgandan keyin bir o'rta sharqqa bitta pkk davlati ya'ni kurdlar davlatini bir qurishlikni reja qilib qo'ydi ya'ni avvalida butun suriyaga o'zini ta'sirini o'tkazishlikni iroda qilgan bo'lsa hozirga kelib turib pkk davlatini qurishlikni asosiy g'oya va maqsadi qilib turib olgan endi pkk davlatini qurishlikdan maqsad esa bu turkiyaga nisbatan turkiyaga muxolif bo'lgan bir davlatni nima qilishlik o'rta sharqda qoyim qilib turkiyani zaiflashtirishlikka harakat qilishlik demak amerikani suriyadagi g'oyasi maqsadi strategiyasi shu endi eronni maqsadichi bilamizki birodarlar bir qancha arab davlatlarini eron rejimi egallagan yamanni bo'lsin iroqni bo'lsin va e, lublanni bo'lsin va jumladan suriyani boshqaruviga ega ya'ni eron hozirgi vaqtda suriyani qisman boshqaruviga ega ya'ni yarmi ruslarni ta'siri ostida bo'lsa yarmi eronliklarni ta'siri ostida eronni asosiy g'oyasi suriya davlatini xuddi yamanni shiyalashtirishlikka harakat bo'lgandek yoki lumlarni shiyalashtirishlikka yoki iroqni shiyalashtirishlikka harakat qilgandek suriyani ham shiyalashtirishlik va o'zini sofoviy rejimi ostiga kirgizishlikni asosiy maqsadi qilib turib qo'ygan endi rossiyani maqsadi nima mana shu borada batafsilroq to'xtalib o'tamiz chunki asosiy mujohidlarni qarshi urushib turgan tomoni bu rossiya bo'ladi va rossiya asad rejimini bu suqutdan e, ya'ni yiqilishlikdan to'sib qolgan to'xtatib qolgan ya'ni saqlab qolgan e, davlatlarda biri hisoblanadi bilamizki ikki ming o'n birinchi yili suriyada jihod boshlangan bo'lsa to ikki ming o'n beshinchi yilgacha suriya jihodini oltin davrlari desak ham bo'ladi chunki ana yani shu ikki ming o'n beshinchi yillarga borib asad rejimini yiqilishlik xavfi katta edi biroq nima bo'ldi rossiya ikki ming o'n beshinchi yilda kirib keldi va o'zini o'sha havo hujumlarini xalqqa nisbatan va mijozlarga nisbatan har turli havo hujumlarini qilishni boshladi va yana asad rejimi rossiyani yordami bilan ozgina jonlangandek bo'ldi demak birinchi rossiyani asosiy maqsadi ana shu rossiyaga ittifoqdosh bo'lgan rejimni saqlab qolishlikedi chunki rossiyani o'rta sharqda deyarli ittifoqdoshlari qolmagandi masalan libiyadan chiqib ketdi misrdan chiqib ketdi arab bahori bo'lgandan keyin ya'ni o'rta sharqdagi rossiyani nufuzlari juda ham kamayib ketdi rossiyani nufuzi bo'lishi mumkin bo'lgan bitta joy bu nima edi suriya edi chunki rossiyani bilamizki tartusda oltmishinchi yetmishinchi yillarda qurilingan bazasi bor mana shu bazasini saqlab qolishlik va o'rta sharqqa o'zini ta'sirini o'tkazishlik yuzasidan ham nima qildi ana yani shu asad ıı, rejimini qutqarib qolishlikka harakat qildi demak birinchi maqsadi shu edi ikkinchi asosiy maqsadi suriyaga kirib kelishligi bilan o'rta sharqdagi ta'sir doirasini o'rta sharqdagi bo'ladigan ittifoqlar bo'lsin o'rta sharqdagi bo'ladigan boyliklarni o'marishlik bo'lsin neft neft va gazlarni o'marishlik bo'lsin mana bu narsada meni ham hissam bor degan da'voni qilishlik yuzasidan kirib keldi chunki bilamizki o'rta sharq ya'ni sakson to'qson foizi amerikani nufuzi ostiga ki kirib ketgan ya'ni mana bu o'rinda nima rossiya o'zini hissasini olishlik uchun go'yoki nima qildi suriyaga ge kirib keldi yana asosiy maqsadlardan biri bu iqtisodiy manfaatni ko'zlashlig edi ya'ni bilamizki e, amerika neft bor bo'lgan davlatlarni o'zini ta'siri ostiga olgan bo'lsa e, rossiya esa o'zini a shu butun dunyoga gazni yetkazib beruvchi asosiy bir, bir davlat o'laroq taqdim qilishlik yuzasidan ya'ni gaz masalasini qattiq ushlagan rossiya va suriyada ham gaz bor va xususan o'rta yer dengizini ichidan nima o'tgan ya'ni rossiyani turkiyaga bo'lsin yevropaga bo'lsin ketadigan gaz quvurlari o'tgan mana bu quvurlarni himoya qilishlik uchun ham nima rossiyani suriyada askariy kuchi bo'lishlik kerak edi ya'ni suriyadagi neftlarni bo'lsin gazlarni bo'lsin o'marishlik va o'zini iqtisodiy manfaatlarini himoya qilishi yuzasidan ham rossiya suriyaga kirib keldi ya'na rossiyani suriyaga kirib kelishlik maqsadlaridan biri bu o'zini ana shu eski nufuzini ya'ni eski ta'sirini sssr paytidagi ta'sirini qaytadan tikalashga bo'lgan urinishi edi bilamizki ya'ni sssr yiqitilngandan keyin o'rislar deyarli dunyodagi bo'layotgan hodisa voqealardan chetda qolingan bir davlat bir zaif bir davlat holatiga kelib qolgan edi mana shu yana o'zini nufuzini qaytadan tikalashlik uchun iqlim borasida masalan o'rta sharq borasida o'zini ta'sirini kuchaytirishlik uchun yana shu eski e, ya'ni qudratini tikalashlik yuzasidan va o'zini kuchini ko'rsatishlik yuzasidan nima qildi suriyaga kirib keldi eng asosiy maqsadlardan biri ya'ni beshinchi e, sababi bu rossiya o'zini ana shu rus millatchilik ruhini quvvatlashlik uchun suriyaga kirib keldi bilamizki birodarlar ya'ni putinni boshqaruvi eng qattiq uh, ushlagan narsalardan biri bu rus millatini uh, butun shu uh, o'rta osiyo bo'lsin hatto yevropa bo'lsin yevropani boshqarishligda rus millati haqli ekanligini da'vo qilib keladi ya'ni rusni mafkurasi uh, ya'ni putinni mafkurasi putinni g'oyasi uh, ruslarni yana eski nimasiga qaytarishlik ya'ni sssr paytidagi ta'sirini o'rta osiyoga va yevropaga o'tkazishlikka harakat qilishlik mana bu rus millatchilik ruhini quvvatlashlik g'oyasi bu putinni eng asosiy hadaf maqsadlaridan biri ya'ni suriyaga kirishlikda hatto iqtisodiy manfaat ham hatto siyosiy ayrim manfaatlar ham bu ikkinchi darajadagi bo'lgan narsa eng asosiy bo'lgan masala ya'ni boshqa davlatlarga ruslarni hujum qilib borishligi va ruslarni voenный tomondan ya'ni armiya tomonidan quvvatli ekanligini ko'rsatishlik mana bu narsa eng asosiy maqsadlardan biri hisoblanadi agar biz putinni uh, mafkurasini uni aqidasini bir nechasi aytganda tushunmoqchi bo'ladigan bo'lsak ana shu putinni eng g'oyalarini uh, olib tatbiq qiladigan bir faylasufi bor bu o'sha şey, nimada sankt peterburgda dars beradi aleksandr dugin degan odam aleksandr dugin bu ana shu uh, bir kitob yozgan mana shu kitobidagi yozilgan narsalarni putin so'zma so'z tadbiq qilib keladi hozirgi paytgacha bu kitobni nomi uh, nimani ya'ni rossiyani geopolitikasini asoslari degan kitob ya'ni orus tilida основа geopolitiki deyiladi boshqa nima esa ya'ni bu ikkinchi nomi esa geopolitiki будущей рosсии deydi ya'ni rossiyani kelajakdagi dege, geopolitikasi degan kitob mana bu kitobda buginni g'oyasi maqsadi o'ris millatini eng -en oliy millat darajasiga chiqarishlik va o'ris millati yevropa va osiyoni boshqarishlik kerak degan g'oyani nima qiladi o'rtaga suradi va ana shu duginni o'zi ana shu yevroosiyo ittifoqi va yevro osiyo harakatini g'oyasini boshchisi dugin masalan o'rta osiyoda ham bo'lyaptiu masalan yevro osiyo tamojna ittifoqi deydi yoki bo'lmasam yaqinda mana rossiyada yana bo'lib o'tdi yevro osiyo ittifoqi yig'ilishlari bo'lib o'tdi yevro osiyo ittifoqidagi g'oya nima desa yevro osiyo ittifoqidagi asosiy g'oya yevropani va osiyoni o'ris millati boshqarishlik kerak degan g'oyani o'rtaga suradi putin va mana shu tomon qadamma qadam nima qilyapti harakat qilyapti masalan e, ukrainadagi bo'layotgan urush ham shu e, g'oyani amalga oshirishlikdagi bitta harakatlardan biri chunki masalan urush boshlangan paytda mana putinni o'zi chiqib nima dedi yani, ukraina davlati de, ssl paytida o'zi yo'q edi dedi yaqinda ham mana kartalarni chiqarib ukraina degan davlat yo'q e, bu rossiyaga tobe bu davlat deb turib nima qildi de, da'vo qilib chiqdi ya'ni ukrainani ham kelajakda olishlikka harakat qiladi va agar ukrainada e, yengilmasa yoki bo'lmasam suriyadagi o'zini nufuzini ta'sirini kuchaytiradigan bo'lsa bu suriya bilan yoki ukraina bilan to'xtab qolmaydi inshaalloh ya'ni e, ruslar mag'lub bo'ladi ukrainada ham shomda ham mag'lub bo'ladi biroq ya'ni o'rusni g'oyasini yani, yani, va mafkurasini tushuntirishlik yuzasidan aytyapmanki ya'ni rossiyani asosiy ya'ni oldiga qo'ygan strategiyasi bu osiyoni va yevropani bir qancha e, bir davlatlarini bosib olishini eng asosiy g'oyalaridan qilib turib qo'ygan shuning uchun e, suriyaga kirib kelishlikdagi asosiy maqsadi ham shu ya'ni rus millatchilik ruhiyatini quvvatlashlik uchun nima qilgan kirib kelgan agar suriyada olloh ko'rsatmasin agar basharni qo'li baland kelib qoladigan bo'lsa yoki bo'lmasam rusni qo'li baland kelib turib suriya masalasi hal qilinadigan bo'lsa rossiya suriya bilan to'xtab qolmaydi balki o'rta osiyoga va ayrim yevropa davlatlariga bo'lgan harakatlarini ana shu imperialistik e, harakatlarini albatta e, boshlaydi shundan xulosa qilib e, bilishimiz kerakki ya'ni e, rus mana bu tajovuzlarida zulmlarida to'xtab qolmaydi mana buni to'xtatishlikni yo'li esa nima qilishlik ya'ni mana shu e, imperialistik g'oyalarga qarshi kurashishlik shuning uchun ya'ni o'rta osiyodagi musulmonlar bir narsani yaxshi bilishlik kerakki suriyada mujohidlar rusga qarshi urushar ekan mana bu urushni ta'siri manfaati o'rta osiyodagi musulmonlarga ham nima bo'ladi tegadi ya'ni o'rta osiyodagi musulmonlar ham mana bu e, mijohlarni rusga qarshi bo'layotgan urushlaridan manfaat oladi albatta chunki agar rus bu joyda yengadigan bo'lsa hozir aytib o'tganimizdek o'rta osiyoga ham kengayishligi mumkin demak birodarlar ya'ni men savolga shu qisqacha javob berib o'tdim ya'ni nima sabab urush boshlandi va e, rusni suriyaga kirib kelishligida asosiy maqsadi va sabablariga qisqacha to'xtalib o'tdim agar bis, bosek, kime haq, kime no Meselen, Rusyana, biz ana shu davlatlarni ana shu tomonlarni g'oya va maqsadlariga nazar soladigan bo'lsak kimi haq kim nohaq ekanligini ajratib ololaymiz masalan rossiyani biz aytib o'tdikki rossiyani g'oyasi bu imperialistik bir g'oya ya'ni o'rislarni e, yevropa va osiyoga hukmron qilishlik uchun bo'lgan harakat dedik eronni ham g'oyasini aytib o'tdik amerikani ham g'oyasi pkk davlati qurishlik kabi g'oyalari bor ekanligini aytib o'tdik endi mana bu o'rinda mujohidlarni va musulmonlarni ham g'oyasini aytib o'tdikki musulmonlarni g'oyasi nima mana shu asad rejimini va asad rejimini orqasida turgan qo'llab turgan mana shu davlatlarni yiqitib islomiy bir tuzumni islomiy bir nizomni olib kelishlik bu musulmonlarni xohishi va musulmonlarni qilayotgan harakati mana shu narsa tomon nima bo'lyapti bo'lyapti demak birodarlar darsimizdan shu narsani xulosa qilinadiki shomda yuz berayotgan hodisa voqealarda shunday bir tomon bor bu tomon o'zidan zulmni daf qilishlik uchun istibdodda yashamasdan alloh taoloni shariati bilan yashashlik uchun harakat qilayotgan bir tomon bor bu shom xalqi va shom xalqini davosi va shom xalqini talabi shom xalqini qo'liga qurol olishlikka sabab bo'lgan narsa o'zidan zulmni daf qilishlik va shom xalqini bosib olishlik uchun bo'lgan harakatlarga qarshi chiqishlik edi bu alloh taoloni shariati bilan yashashlik edi endi bu tomonni muqobilida turgan tomon esa rossiya eron nizom boshchiligidagi tomon esa mana shu xalqqa bosqin o'tkazayotgan mana shu xalqni istibdod ostiga olishlikka zulm ostiga olishlikka harakat qilayotgan tomon bor mana shu tufayli shomda jang bo'lyapti alloh subhanahu va taolo shom xalqiga o'zi nusurat bergan bo'lsin alloh subhanahu va taolo shom xalqini boshiga yetgan mana bu zulmlarni alloh taolo o'zi ko'targan bo'lsin alloh subhanahu va taolo shom xalqiga islom hukmi bilan islom nizomi bilan yashashlikni alloh va taolo nasib etgan bo'lsin jazakumullohu robbil alamin